Assalomu alaykum do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Xo'sh do'stlar, sizlar bilan bugun gaplashadigan gapimiz Koreyadagi koronavirus haqida bo'ladi. Ya'ni hozir hamma vahimaga tushgan Koreyada, o'shanga yarasha har kuni bizga ham har xil kanallardan, gruppalardan videolar kelyapti. O'shani hozir bitta video kelgan menga, o'shani gruppalarga tarqagan, o'shani men ko'rib o'zim shuni bugun muhokama qilmoqchimiz. Ya'ni o'sha Surxondaryolik opamiz O'zbekiston prezidentiga murojaat qilganlar va o'sha Koreyadagi holat vaziyatni tushunib, bilib, sezib o'sha prezidentga murojaat qilganlar, yordam so'raganlar. O'shani hozir do'stlar videoni ko'rib bir muhokama qilamiz. Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich. Yurtboshi elimizning bizning otamiz. Men Sirdaryo viloyati Qotim tumanida istiqomat qilaman. Bugun sizga yo'llayotgan iltimos murojaatnomamning mazmuni shundan iboratki, meni singlim Koreya Respublikasi Tegu universiteti talabasidir. Ayni vaqtda, ayni kunlarda butun dunyoni tashvishga solayotgan koronavirusi bizni ham judayam katta tashvishga solib kelmoqda. Aynan bugun singlim bilan muloqotda bo'lmaganimizga, singlim bilan gaplashmaganimizga bir hafta bo'ldi. Bir haftadan beri na ovozini eshitamiz, na gaplashamiz, na holidan xabardormiz. Hurmatli yurtboshim, bizni boshimizga birorta bir tashvish tushsa, dard kelsa, yagona suyanadigan insonimiz sizsiz. Sizdan yolvorib so'rayman. U yerda yurgan, u yerda o'qiyotgan, u yerda ishlayotgan o'zbek xalqini iloji bo'lsa, o'zbek xalqini O'zbekistonga qaytib kelishiga o'zingiz yordam bering. Bugun bir hafta bo'lgan bo'lsa, 7 kun davomida ne yeganimmi, ne ichganimmi tayini bor. Ushbu kasallik sababli judayam katta xavotirdaman. Sizdan iltimos, bu yerda qiynalib o'qiyotgan yoshlarimiz qaytarib keling. Iltimos qilaman. Mana do'stlar, o'zlaring videoni ko'rdilaring. Shu videoda aytilgan opa, Surxondaryolik opa o'sha Tegu shahrida ukasi o'qiyotganligini aytdi va prezidentga murojaat qildi, yordam so'rab. Ya'ni to'g'risini aytsam, hozirgi kunda o'sha yoz gapiradigan narsam shu opani gaplariga ozgina fikr bildirib, o'zimni fikrimni bildirib va shu hozir Koreyadagi bo'lib turgan holatni bildirib o'tmoqchiman. Mana qarang, hozir opa aytganlardek, o'sha Koreyan Tegu shahrida o'zlarini yaqinlari o'qirkan, ya'ni hozir to'g'risini aytsam, Tegu shahrida ham hozir vaziyat juda yaxshi deb ayta olmayman, chunki Koreyada eng o'sha virusning o'chog'i bu Tegu shahri, ya'ni Tegu shahrida ham o'zbekistonlik va boshqa chet ellik talabalar juda ko'p. Lekin hozir o'qish emas, ta'til, lekin shu bilan birgalikda hozirgi kunda Tegu shahrida o'sha maskalarga o'chirta turishgan, eng ko'p do'konlar, shoxobchalar bekilgan. Lekin holat juda ham achinarli emas, lekin odamlar ko'chalarda yuribdi. Lekin bilmadim, bu opani qarindoshlari, o'sha ukalari aloqaga chiqmagan ekan bir haftadan beri. Bilmadim buni sababini, bo'lishi mumkin qanaqadir bir, lekin bu yerda ham aloqa, hamma narsa yaxshi ishlaydi, balki o'zi aloqaga chiqmagan bo'lishi mumkin. Lekin bu opa aytyaptilar, bir haftadan beri gaplasha olmayapmiz, shuning uchun xavotirdamiz. To'g'ri, bu xavotirga tushadigan narsa, o'zingiz yaqin tanishingiz, qarindoshingiz bilan bir haftadan beri aloqaga chiqmagan bo'lsangiz, bu tabiiy holat, hammada ham bo'ladi bu, qo'rqadi. Chunki hozir Koreyada ham bilasizlar, hozirgi bugungi statistika bo'yicha 3100dan ortiq kasallangan odamlar aniqlangan, to'g'rimi? Shu bilan birgalikda ikkinchi o'rinda, Xitoydan keyin ikkinchi o'rinda turibdi va bu to'g'risini aytsam, O'zbekiston ham hozirgi kunda Koreyadan reyslarni bekor qilyapti. Lekin bu rasmiy xabar, ma'lumot emas, lekin hozirgi kunda yaqinda o'zimiz ham tekshirdik, bilet yo'q O'zbekistonga, lekin 5-chi kungacha bo'lishi mumkin yoki 5-chi kungacha aniq bo'ladi degan gaplar bor. Ya'ni O'zbekiston havo yo'llari o'sha Koreyadagilar olib ketadi degan reys bo'ladi degan gaplar bor, lekin bu hali aniq rasman tasdiqlangani yo'q. Elchixona bilan bir yana gaplashib, aniqlik kiritishimiz mumkin. Do'stlar, hozir misol uchun Koreyada ham ko'p studentlar hozirgi kunda vahimaga tushib qolishgan, lekin to'g'ri, bu vahimaga tushishga arziydigan narsa bor, lekin unchalik vahima
qilib yuboradigan darajada emas. Chunki Koreyaning hamma shahrida ham vaziyat bir xil emas. Misol uchun Seul shahrida, Tegu shahrida bo'lishi mumkin. To'g'ri, vaziyat juda og'ir. Odamlar kasallanyapti. Kundan kunga o'rtacha 500-600 dan odam qo'shilyapti kasallanganlar. Lekin davolanyapti turganlar ham bor, lekin prosent ozroq bo'lishi mumkin. 20 tadan oshgan hozir, lekin kasallanyapti turganlarga qaraganda davolanyapti turganlar miqdori oz. Shuning uchun do'stlar, hozirgi kunda O'zbekistonga ketmoqchi bo'lgan Koreyadagi talabalar soni ko'p. Mabodo O'zbekiston qabul O'zbekiston havo yo'llari olmaydigan bo'lsa, lekin boshqa davlat orqali, masalan, uchun Turkiya yoki bo'lmasa boshqa davlatga borib turib, o'sha yerdan keyin O'zbekistonga ketyapti turgan talabalar ham bor. Shunaqa do'stlar, endi bilmadim bu koronavirus qachon tugaydi, qachon yo'q bo'lib ketadi, bu xudoga ayon. Va bu bilmadim bu qanaqadir bu kasallik. Baribir hamma narsa Allohdan. Agar Koreyada yoki chet elda bo'lsangiz, siz turgan joyda koronavirus yoki shunaqa kasalliklar bo'lsa, xudodan so'rab turganlaring yaxshi, chunki hech kim bilmaydi bu kasallikni. Haligacha vaksina o'ylab topilgan yo'q, lekin topildi, koreyslar topdi yoki boshqa davlat topdi degan gaplar, fikrlar bor. Lekin bu aniq fakt emas, chunki agar mabodo topilgan bo'lganda ham, shuni misol uchun shu odam tuzaldi shu doridan, shu vaksinadan degan xabarlar ham tez tarqalishi kerak edi, to'g'rimi? Hali unaqa xabarlar tarqalgan yo'q. Shunga do'stlar, ja Koreyada bo'lsangiz, unchalik vahima qilmasdan o'sha aytilgan narsalarga amal qilib, rioya qilib yursangiz bo'ldi. Qo'lni sovunlab, vaqtida ko'chaga chiqqanda ham muloqotni kamroq qilib, iloj boricha ko'chaga chiqmaslik kerak. Mabodo zarurat tug'ilib qolgan paytlarda chiqishni maslahat beraman. Boshqa payt umuman chiqmasdan uyda o'tirib, o'sha xudodan tilab tursalaring, xudo xolisi hammasi yaxshi, hech kimga yuqmaydi. Xudo xolisi do'stlar, bugungi sizlar bilan gaplashadigan mavzu shulardan iborat edi. Bo'lmasa keyingi videolar ham mana shu Koreyada bo'lyapti turgan voqea hodisalardan sizlarni xabardor qilib turaman. Bo'lmasa do'stlar, mayli, sog' bo'ling, sog'omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling.